Shunaqa yoqmayapsan. Basharingni ham ko'rgim kelmayapti. Oramiz ochuv. Hali bu qilgan ishingiz uchun afsuslanasiz. Men afsuslanaman. Endi birga yuramiz. Kecha qizimga bortini berib yuborganman. Voy malades. Alo? Singlim senga o'yinchoqmi? Qo'g'irchoq. Xohlasam o'ynab tashlab ketaman. Nima edi? Qattasan? 1 soatda boraman. Kinishlidaman. Aqling yetsa hozirki. Voy, qizim akasiga otgan ekan. E cho'chima keladi-yu sразу. Birinchidan sen noto'g'risan deysan. Ikkinchidan seni eplab ol desa uyalib qoladi. Buni uyaltirib qo'yaman hozir. Aka, birinchidan ay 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 voy ichim voy voy senga. Eshitmadi, ko'pchilik bo'lib savalab tashadi. Anga qara, qiz bilan akasini alohida chaqir. Gapirib turgan paytda bittani tiqib olasan, oqadi. Qizgami? Akasiga. Nimaga chaqiruvding? Tez-tez gapir, mana keldim. O'rtoq, alam qolib ketdi. O'zimnikini ola olmadim. E, ishxonaga chaqir. Bolalar ko'p-ku, savalab tashlaymiz. Chaqir davay. Shuncha yegan kaltaklaring kamlik qildimi, So'te? Yaxki. Bola! Bolalar reklama olyapti. Mujikmisan? Ozgina sabr qilib tur. Talpaga talpa urishamiz. Retro ustiga hamma kurtkalar 189 mingdan. Qancha dov bo'ladi? Bitta kadr qoldi. Do'kondagi hamma shim, shalvar, joger, undan tashqari oyoq kiyimlar 99 mingdan. Nima bo'lyapti, g'ulom? Ol qo'lingni hamma. Bolalar ishkali kelibdi. Mani uchun turib berasanlarmi? Bosamiz. Ey, bu yoqqa. Bitta aralashsang so'yaman. Tarqal hamma ishga, da, qo'y narsalarni, kameralari. Aka, aka. Faqat tashqarida o'rmay, kamera bor, muammo bo'ladi-da. Aralashma. Ishlar yopildi, tushinglar hammanglar. Aka, bemalol. Tushinglar hamma.